Ichingizda birorta raqam o'ylang. Hop, aha. O'yladingiz, a? Man o'sha raqamni mana hozir yozdim. Ochmang, bu sizda tursin, xo'pmi? Video oxirida keyin ko'ramiz, to'g'rimi, yo'qmi. Endi siz ayting, qanaqa raqam o'ylaganingizda. Ha, ha, 8. 8 o'ylang. Endi birorta hayvonni o'ylang, man o'shani yozaman. Ichingizda o'ylang faqat. O'yladim deng. Hop, bo'ldi. O'yladingiz, a? Mana man o'sha hayvonni ham yozdim. Faqat videoni oxirida ko'ramiz, qani to'g'rimi, yo'qmi. Siz ayting, qanaqa hayvon o'ylaganingizni. Ayting. Ot. Aha. Endi strelka ayting. Strelka? Hmm. Ну, ayting. Yo'q, man hali endi yozyapman. Bilib qolaman, to'xtab turing. Bo'ldi. Endi ayting. Qanaqa strelka o'ylagandingiz? Tepaga. Tepaga. Xo'p. Endi oching. Strelka. Hop, bu. Hmm? Strelka bunday chizib qo'yish. Hech hamda. Qanday qilding? Bildim. To'xta, to'xta, qanday qilding? Ha, mayli, keyingisini ko'rsatingchi. Qanday qilding? Shunaqa. Ishonmaysiz, ichingizdagiini o'qishimni ko'rdingizmi? Bo'ldi. Ya to'xta, sakmassan, jodugarsan.